Prezident Shavkat Mirziyoyev temir yo'l transporti xodimlari kuni munosabati bilan O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati jamoasiga tabrik yo'lladi. Unda e'tirof etilganidek, o'z tarkibida 73 ming nafar yuqori malakali injener texnik xodim va mutaxassislarni yo'lsozlar, mashinistlar, sanoat, loyiha va qurilish korxonalari, ijtimoiy infratuzilma obyektlarining ishchi va xizmatchilarini birlashtirgan mehnat jamoasi hech shubhasiz tarmoqning bunyodkor kuchi va bebaho boyligidir. Davlatimiz rahbari shuningdek mamlakatimiz temir yo'l sohasi xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonga ham imzo chekdi. Ular mamlakatimiz temir yo'l transporti sohasidagi ko'p yillik fidokorona mehnati, tarmoqni zamon talablari asosida rivojlantirish, mintaqa va jahon miqyosida muhim ahamiyatga ega bo'lgan yirik loyihalarni amalga oshirish borasidagi katta xizmatlari, respublikamizda temir yo'l transporti kommunikatsiyalarining mustaqil, yagona va yaxlit tizimini yaratish, xalqaro standart va talablarga mos yangi temir yo'llarni barpo etish, tarmoqning barqaror va samarali ishlashini ta'minlash hamda yuqori malakali kadrlar tayyorlash ishlariga qo'shgan munosib hissasi uchun O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan transport xodimi faxriy unvoni, fidokorona xizmatlari uchun mehnat shuhrati hamda do'stlik ordenlari, shuningdek shuhrat medali bilan taqdirlandilar. Sanaga bag'ishlangan bayram tadbirida mukofotlar o'z egalariga tantanali ravishda topshirildi. Temir yo'llar taraqqiyot yo'llari. Savdo va transport logistikasi tizimini shakllantirish, shuningdek tovar va xizmatlar yetkazib berishning global tizimiga kirishga sa'y harakat qilayotgan O'zbekiston uchun temir yo'llar ayniqsa muhim ahamiyatga ega. Mamlakatimizda mustaqillik yillarida temir yo'l transporti kommunikatsiyalarini va infratuzilmasini yanada rivojlantirishga 7,5 milliard AQSh dollarlik kapital qo'yilmalar, shu jumladan 2,4 milliard dollar miqdorida xorijiy investitsiyalar yo'naltirildi. Iqtisodiyotimiz uchun muhim strategik ahamiyatga ega bo'lgan Amudaryo uzra qurilgan ko'prikni ham qamrab olgan Navoiy, Uchquduq, Nukus, Sulton Uvaystog', Toshguzar, Boysun, Qumqo'rg'on va Angren-Pop temir yo'llarining bunyod etilishi bilan O'zbekistonning yagona va mustaqil temir yo'l tarmog'ini shakllantirish ishlari yakuniga yetdi. Angren-Pop liniyasi hozirda Xitoy, Markaziy Osiyo, Yevropa yangi xalqaro tranzit temir yo'l tizimining ajralmas va muhim bo'g'ini bo'lib xizmat qilyapti. Poytaxtimizdagi temir yo'lchilar saroyida bir guruh soha fidoyilari jam bo'ldilar. Ularga prezidentimizning temir yo'l transporti xodimlari kuni munosabati bilan yo'llagan tabrigi o'qib eshitildi. Ta'kidlanishicha, xalqaro transport tizimlarining ajralmas qismi va muhim bo'g'ini bo'lgan O'zbekiston temir yo'llarining xalqaro tashuvlar tizimidagi roli yangi bosqichga ko'tarilmoqda. O'tgan yillar davomida 1100 kilometrdan ortiq yangi temir yo'llar barpo etilgani, 4000 kilometrlik temir yo'l magistrallari modernizatsiya qilingani, 1700 kilometrlik temir yo'l bog'lamalari elektrlashtirilgani tahsinga sazovordir. Xalqaro miskin temir yo'li qurilibdi, bu yerda jurnalistlar qizg'in ketibdi, yaqin orada bular ham qurilib bitiriladi. Bu sababi burun Navoiy, Uchquduq va Miskinga aylanma yo'l bilan kelatgan edi. Bu yo'l bizlarga yap keladi. Pasajerlarimizning, yo'lovchilarimizning tez keluvi ham yuk poyezdlarimizning tez o'z manzilini yuklarni oparuvga juda yordam beradi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tashkil etilgan kundan buyon yuk tashish hajmi 2,1 marta, yo'lovchi tashish hajmi 2 barobar ko'paydi. Tarkibida 73 ming nafar yuqori malakali injener texnik xodim va mutaxassislarni, yo'lsozlar, mashinistlar, sanoat, loyiha va qurilish korxonalari, ijtimoiy infratuzilma obyektlarining ishchi va xizmatchilarini birlashtirgan mehnat jamoasi tarmoqning bunyodkor kuchi, bebaho boyligidir. Yurtdoshlarimiz Prezident Shavkat Mirziyoyevning yo'llagan qutluvidan kuch, quvvat va rag'bat oldilar. Fidoyi mehnatga munosib rag'bat. So'ngra sana munosabati bilan ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatishda namunali faoliyat olib borgani uchun sohaning bir guruh vakillari hukumatimizning orden va medallar bilan taqdirlandilar. Bu tabrik biz temir yo'lchilar uchun juda bir katta g'ayrat, kuch g'ayrat olib keldi. Biz bundan keyingi barcha loyihalarni o'z vaqtida amalga oshirishga barcha ishlarni namunali va sifatli amalga oshirishga va'da beramiz. Bu mukofot bitta meni mukofotim emas, bu butun O'zbekiston temir yo'lchilari va O'zbekiston temir yo'l mashta'mir korxonasi xizmatchilari va ishchilari
bilan birga olingan mukofot deb hisoblayman. Ayni paytda Toshkent shahrida Janubiy vokzalni qayta qurish, eng zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlash ishlari ham nihoyasiga yetkazilmoqda. Namangan shahrida esa yangi zamonaviy vokzal qurilishi davom etyapti. Fidoi yurtdoshlarimizning kasb bayramlari tantanali va xush damlarga boy kechmoqda. Temir yo'lchilar saroyiga jam bo'lgan soha fidoilariga hurmat va e'zoz ko'rsatildi. Samimiy tabriklar va e'tiroflar. Oldinda esa ularni yanada ulkan maqsad va vazifalar kutib turibdi. Sadriddin Mamayusupov, Erkin Azimov, faqat O'zbekiston 24 telekanali uchun.